Hey, hey, Ha? Mani yonimga kel. Ama dada, xo'p. Tez kel. Ha? Bu nima ahvol? Ha? Senga qanaqa tarbiya berganman? Ha? Biz senga shunaqa tarbiya berganmiz. Nima bu? Ha, keliningiz haligi, o'zingiz bilasiz, shirinlik, pirlik yeydigan narsa so'ruvdi. Shu olib keluvdim. Ota ona bu yoqqa turib, ha? Kelinga olib boryapsanmi? Ha? Senga shunaqa tarbiya qildingmi o'zi? Ha? Shu qanday tomog'ingdan o'tadi? Otang bu yoqda turib, sen kelin bilan ichkarida shirinlik yeysan. Bu tiqilmaydimi bu? Ha? Bu bo'g'ilmaysanmi? Vijdoning qiynalmaydimi sani, ha? Qanaqa odamsan, xotin qilibsan, shunchalik xotinga toshiysan, ota bu yoqqa turibdi, biroz otaga bir yo'qlash yo'q. Qanaqa bolasan sen? Kimga o'xshading, men tushunmadim man seni. Sal oshirib yubordingiz, ada. Qo'ying shu gaplaringizni. O'zi xotinimnikida yashaymiz. Ha, yo'q. So'ragan narsasini berib turing, haydab yubormasin, keyin qayerga boramiz? Shu gap shu yerda qolsin. Bu hazil huzul ota bola o'rtasida bo'ldi. Xotining ham eshitmasin, onasi ham eshitmasin. Rahmat, ada. Bo'ldi, bo'ldi. Yoqimli ishtaha.